irqchilikka qarshi norozilik namoyishlari butun dunyo bo'ylab tarqaldi. Angliyaning Bristol shahridagi 17-asrdagi qul savdogarining haykali qo'porib tashlandi. Aksar norozilik namoyishlari tinch o'tdi. Avstraliya hukumati koronavirus pandemiyasi haqida ogohlantirganiga qaramasdan, qator yirik shaharlarda odamlar ko'chalarga chiqishdi. Ammo Londondagi namoyish zo'ravon tus oldi. Bryusselda 200 namoyishchi hibsga olindi. COVID-19 tufayli yuzlab tayinlandiklar onlayn protest tashkil qilishdi. Faollar Glasgow ko'chalaridagi quldorlarga bog'liq nomini o'zgartirib chiqishdi. Noroziliklar 26-mayda AQShda qora tanli George Floydning hibsdagi o'limidan keyin boshlanib ketgan edi.